ma'rifat chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar, muhtaram muxlislar va qadrli opa-singillar. Va e'tiqod inson farzandining eng bebaho ne'mati, qimmatli boyligidir. Bunday inson har ishda Allohga tavakkuli bilan hayotda uchraydigan turli sinovlarga bardoshli, almashinib turadigan yaxshilik va yomonliklar qarshisida iymon bilan sobit tura oladigan bo'ladi. Eshitishimizning bir necha sonidan buyon tarixlarini o'rganib kelayotganimiz Yusuf alayhissalom Allohning mana shunday o'z iymonida sobit, solih bandasi, haq elchisi edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Yusuf alayhissalom haqlarida solih zotning o'g'li, solih zotning nabirasi, solih zotning evarasi, Ibrohimning o'g'li Ishoq, Ishoqning o'g'li Yaqub, Yaqubning o'g'li Yusufdir deganlar. Yusuf alayhissalomning hayotlariga nazar tashlar ekanmiz, bolalik davrlaridanoq boshlangan turli sinovlar ichida yashaganlariga guvoh bo'ldik. O'zlari zamonning eng pokdamon, iffatli insonlari bo'lishiga qaramay, buzg'unchilik va noshukurlik kabi illatlarda ayblandi. Ammo ul zotning Allohga bo'lgan rag'bati, ishonchi va iymoni har doim o'z jonining qalqoni bo'la oldi. Qadrli tinglovchilar, Yusuf alayhissalom qissasini tinglar ekanmiz. Har birimiz hayotning turli jarayonlarida duch kelishimiz mumkin bo'lgan sinovlarga javob qaytarishda ham o'ziga xos ibratga ega bo'lmoqdamiz. Ushbu qissalar va ulardan chiqaradigan xulosalarni bizga beminnat yetkazib kelayotgan hamkorimiz, minglab xotin-qizlarning murabbiyasi, ustozi, yetuk islom olimasi Odinaxon Muhammad Sodiqqa minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, bugun ham Yusuf alayhissalom qissasining davomini tinglaymiz. Odinaxon, xush kelibsiz, xush ko'rdik sizni. Ma'rifat istagan qalblarga sof Qur'oniy qissalar bayonini yetkazmoq uchun o'tgan suhbatimiz davomida, demak, bugungi eshitirishimizni ham boshlaymiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd sano, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salot va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli muhtarama opa-singillar, aziz muxlisalarimiz, sizlar bilan biz Yusuf surasida sayohat qilayotgan edik. Fastajaba lahu robbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huvas samiul alim thumma bada lahum min ba'di ma ra'ul ayati la yasjununhu hatta hin. Bas robbi uning duosini ijobat qilib, ularning xiylasini undan nari qildi. Albatta, uning o'zi eshituvchidir, biluvchidir. Ana shunday duo qilganlardan keyin Alloh taolo ijobat qildi, ularni makrini Yusuf alayhissalomdan burib yubordi. Shunda bu ayollarni makri nima bo'lgan degan savol ham tug'iladi. Ya'niki ayollar hammalar birgalikda bo'lib, xuddi azizini ayoli qilgan makridakka makrini qilib, har birlari o'zlariga alohida chorlaganlarmi yoki azizini ayolini aytgan narsasini qo'llab-quvvatlaganlarmi? Chunki ma'noda ayollarni makri deb aytilyapti-da, birgina ayolni makriga ishora qilinmayapti. Buni qanaqa tushunish kerak desa, ba'zilar har birlari o'zlari alohida yolg'iz qolib, Yusuf alayhissalomdan azizni ayoli so'ragan narsani talab qilishmoqchi bo'lgan degan gaplar ham bor, lekin quvvatli gap azizning ayolini maqsadini bilgandan keyin ular o'zlari alohida Yusufga nasihat qilib, uni aytganiga ko'na qol degan ma'nodagi makrlarni qilishmoqchi bo'lgan, lekin Alloh taolo ularni barchasidan qutqargan. So'ngra oyat alomatlarini ko'rganidan keyin ularga uni bir muddat qamashlari ayon bo'ldi. Demak, bosh tortgandan keyin boshqa bir tuhmatlarni, chora-tadbirlarni qilib, Yusufni qamatib yuborishga azizning ayoli muvaffaq bo'ldi. Demak, Yusuf alayhissalom qissasidan
musulmon kishi o'zini Allohga topshirib, tavakkul bilan duoda bardavom bo'lish ibratini ham olsa bo'lar ekan va gunohkor holda ozod va badavlat yashagandan ko'ra zindonband bo'lish Alloh huzurida maqbul ekani ham Yusuf alayhissalom qissasida ko'rsatib berilgan. Qur'oni Karim oyatlarida bu voqealarning barchasi bosqichma-bosqich batafsil bayon etilgan va Yusuf alayhissalomning zindondan ozod bo'lishlari ham Alloh tomonidan ularga berilgan yana bir qobiliyatmi va yoki mo'jiza sifatida ko'rsatiladi. Ya'ni tush davrlari bilan bog'liq voqealar haqida gapiryapman. Ushbu voqealar haqidagi Qur'oniy haqiqatlarni ham gapirib bersangiz. Endi bundan keyin yana Qur'oni Karim boshqa tafsilotlarni aytadi. Yusuf alayhissalom qamoqqa kiradilar. Ular bilan ikki sohiblari ham bo'ladi. Ikkovi tush ko'rishgan bo'ladi. Tushni aytib bergan paytda Yusuf alayhissalom ta'vilini aytib beradilar. Birlari ulardan parchalanib o'lishi muqarrar bo'ladi va boshqalari egasiga, malikka, ya'ni podshohga soqiy bo'lib ishlaydigan bo'ladi. Haqiqatda ham biri soqiy bo'lib ishlay boshlaydi va boshqasi parchalanib boshidan qushlar yeb halok bo'ladi. Vaqtiki podshoh tush ko'radi, tushida o'simiz sigirlar ozg'inni yeyotgan va shunga o'xshagan narsalarni ko'rgandan keyin, quruq bo'lgan o't o'lanlarni va xol bo'lganlarni ko'rgandan keyin, buni ta'birini qilishga ta'vilchilar o'sha paytda ojiz bo'ladilar. Bilamizki, Yusuf alayhissalomga tushlarni ta'birini ta'vil qilish imkoniyati berilgandi. Shunda sohiblari, ya'niki soqiy bo'lgan sohiblari Yusuf alayhissalom haqlarida eslab qoladi va holanki Yusuf alayhissalom uchib ketayotgan paytda borib, podshohga meni eslatgin deb iltimos qilgan bo'ladilar-ku. Ba'zi matlarga ko'ra u eslatishni unutgan bo'ladi. Ana shunda Yusufga aytaylik, buni ta'vilini qilib bersin deb Yusufga boradi. Ana shu borgan paytda Yusuf ayollarni qilgan makrini eslatadilar. Undan oldin shuni chiroyli qilib ta'birini qilib beradilar. Ana shu ta'birini ko'rishgandan keyin podshoh yana odam qo'yib, menga kelsin, meni bunga ehtiyojim bor ekan degan ma'noni aytgandan keyin, to o'sha ayollar meni tuhmat qilib bu yerga kiritishgan ekan, endi oqlab qo'ymagunlaricha men podshohni oldiga bormayman. Ish nima bo'lganda haqiqatini aytsin deb talab qilib turadilar. Ana shunda yana Qur'onning oyatlariga murojaat qilamiz. Wa qala al-malik tuni bihi falamma ja'ahu ar-rasul qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balu an-nisbati allati qatta'na aydihim inna rabbi bikaydihinna 'alim qala ma khatbukunna idh rawattunna yusufa 'an nafsihi qulna hasha lillah ma 'alimna 'alayhi min su' qalat imra'atu al-'aziz al-ana hashasa al-haqq ana rawattuhu 'an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Podshoh uni menga keltiringlar dedi. Unga elchi kelganda hojang huzuriga qaytib bor va undan qo'llarini kesgan xotinlarning holi nima bo'lganini so'ra. Albatta Robbim ularning makrini biluvchidir dedi. Mana shu yerda o'zlarini oqlanishlarini iroda qilyaptilar chunki hukmatlar bilan qamalib ketgan edilar. U Yusufning nafsini xohlagan vaqtingizdagi ishingiz nima edi dedi. Ular Alloh saqlasin. Biz unda biron yomonlik sezmadik dedilar. Azizning xotini dedi. Endi haqiqat ravshan bo'ldi. Men uning nafsini xohladim. Albatta u rostgo'ylardandir. Mana vaqtida tuhmat qilishgandi, endi Alloh ularga insof berib, haqiqatni aytishyapti. Nima bo'lgandi o'zi ishinglar? Yusuf haqiqatda shunaqa edimi yoki boshqa gap bormidi deb so'ragandi. Ular bor narsani e'tirof qilib, haqiqatni tan olishdi. Undan biror bir yomonlik ko'rmagandik, hatto bir yomon nazar tashlaganini ham sezmagandik. Nafsi bir narsa bo'lganini sezmagandik, lekin biz o'zimiz nafsimiz xohlagani uchun unga bu yomonliklarni qildik. Mana endi haqiqatlar oshkor bo'ldi, u rostgo'ylardandir deb tan olishdi. Yusuf alayhissalom oqlandilar. Bu yo'g'ida unga xiyonat qilmaganimni va albatta Alloh xoinlarning makrini to'g'rilikka yo'llamasligini bilishi uchundir. Va ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratun bis-su illa ma rahima robbi inna robbi g'afurur rahim. O'zimni oqlamayman. Albatta nafs agar Robbim rahim qilmasa, yomonlikka undovchidir. Albatta Robbim mag'firatlidir, rahimlidir. Mana shu yerda e'tirof qilib, bular hammasi Azizning ayolini tilidan bo'lganini aytilyapti. Ba'zilar Yusuf alayhissalom tillaridan ham bo'lgan deyilgan, lekin ma'no jihatdan Azizning ayolini tilidan bo'lgani munosibroqdir. U qamalib ketgandan keyin ortidan unga xiyonat qilib, yana ortiqcha buxtonlar qilganim yo'q. Bu bo'lgan ishlarga hammasiga nafs sabab bo'lgan edi. Agar Alloh taolo rahmat nazar solib, o'zi muhofaza qilmasa, bu nafs nimalarga buyurmaydi. Ana shu buyurgan narsalarga ergashib, men xato qilgandim deb o'zini xatolarini e'tirof qilmoqda. Yusuf alayhissalom payg'ambar bo'lganlari uchun ham, ya'ni payg'ambarzoda inson bo'lganlari uchun ham Alloh ularni boshqa oddiy odamlarga nisbatan
albatta mustahkam va pok iymon ila siylagan va garchi turli og'ir mashaqqatlarga solingan bo'lsa ham eng muhim bo'lgan xususiyat, ya'ni iymonlarini o'z fazli bilan muhofaza qilib turgan. Yusuf alayhissalom eng qiyin vaziyatlarda ham har doim Allohning adolati va fazli g'olib bo'lishidan umidlarini uzmadi, balki o'sha qorong'u zindonda ham yonidagi noumid kishilarga umid bag'ishladi va o'zlari kutgan haqiqatga erishdi. Oxir oqibat haqiqatning yuzaga chiqishi ular uchun sinovlarga sabr qilganlarining qanday mukofoti bo'ldi? Shu haqda ham gapirib bersangiz. Endi qarang, Yusuf alayhissalom vaqtida butun o'zlariga kelgan sinovlarga chidadilar. Va sinovlarning eng ashaddiysi erkak zotiga eng mashaqqatli bo'lgani nomus sinoviga ham chidadilar va o'zlarini eng munosib mu'minga loyiq tutdilar. Buni mukofoti nima bo'ldi? Buni yo'lda ancha mashaqqatlar chektilar, yillab zindonda qolib ketdilar va tuhmatlarga qoldilar. Eng achinarlisi mana shudir. Lekin buni mukofoti bor ekan. Qarangki, birdaniga Alloh taolo uzotni martabalarini ko'tarib yubordi. Avvalo zindondan chiqardi va oqlab qo'ydi. Ana undan keyin mana podshohning gapidan bilib olamiz, ularga eng yuqori darajalarni berdi. Eng oliy vazifalarni berdi. Mana vaqtiki inson o'zini iffatli tutadigan bo'lsa, haromdan tiyiladigan bo'lsa, garchi bir muddat mashaqqatda qolsa ham Alloh taolo uni evazsiz qoldirmas ekan, balki ziyoda qilib ko'paytirib mukofotlarni berar ekan. Qarang, qanday mansabga ega bo'ldilar. وقال الملك اتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم وكذلك مكننا ليوسف في الارض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع اجر المحسنين فضشاق uni menga keltiringlar uni o'zimga xos kishilardan qilib olaman dedi. U bilan gaplashganda esa albatta sen bugungi kunda huzurimizda makonatli va ishonchli kishilardansan dedi. Meni yerning xazinalari ustiga qo'y. Albatta men muhofaza qiluvchi va biluvchiman dedi. Shunday qilib Yusufga yer yuzida makonat berdik. Uni o'zi xohlagan joyga joylasha oladigan qildik. O'z rahmatimizni kimga xohlasak, o'shanga muyassar etamiz va go'zal amal qiluvchilarning ajrini zoya qilmasmiz. Mana shu sabrlarga, mana shu o'zlarini iffatli tutganlarga, Allohdan qo'rqqanlarga, taqvo qilganlarga zindondan chiqarib yer yuzida imkoniyat berib qo'ydi. Ya'niki qayerga qo'llarini uzatadigan bo'lsalar, o'sha yerga yetadigan bo'ldi va ishonchli kishilarga aylandilar va Misr podshohligida istagan tasarruflarini qila boshladilar. Mana shu yaxshi amal qiluvchilarning mukofoti ekan. Kelgusida ham yaxshi imkoniyatlarga ega bo'ldilar. Aka-ukalar bilan oralarini isloq qildilar. Ular ham bularni e'tirof qilishdi, tan olishdi, gunohlarini tan olishdi. Ota-onalarga qayta qo'shilib, ular bilan didorlashish baxtiga ham muyassar bo'ldilar. Mana shuni biz xulosa qilib olar ekanmiz. Tarixning turli zamonlardan hikoya qilguvchi sahifalaridan ayonki, inson hayotida qiyinchilik va mashaqqatning ko'payishi u qo'lga kiritishi mumkin bo'lgan solih amal va yaxshiliklarga yo'l ochib beradi. Ya'ni sabr toqatli bo'lish hayot va uning azaliy nizomiga muvofiq keluvchi mu'minlarga xos bo'lgan go'zal bir xislatdir. Biz buni Yusuf alayhissalom qissasida ham ko'rdik. Alloh o'ziga duo qilib najot so'ragan bandasini aslo tashlab qo'ymaydi. Mashaqqatlar ichida uzoq yillar yurgan Yusuf alayhissalom hayoti ham oxir oqibat yaxshi natijalarga yetishdi. Alloh taolo va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja deydi. Kim Allohga taqvo qiladigan bo'lsa, unga chiqar joy, ya'niki yechimni beradi. Shuning uchun har qanday holatda men majbur bo'lib qolgandim, boshqa ilojim yo'q edi deb o'zimizga yo'l topmasdan, ana shunday sinovlarga, gunohlarga ro'para bo'lib qolgan paytimizda Allohdan qo'rqib taqvo yo'lini ushlaydigan bo'lsak, Alloh taolo hech qachon bizni tashlab qo'ymas ekan, balki biz o'ylagan natijadan ham ziyodasini berib, darajalarimizni, martabalarimizni ulug' qilar ekan. Odinaxon, bilmadim ammo qaysidir ma'noda Yusuf alayhissalom qissasini muhabbat qissasi desak ham bo'lsa kerak. Ya'ni bu qissadagi eng asosiy voqealar muhabbat bilan ham bog'liq jarayonlarda kechadi. Qolaversa Yusuf va Zulayho obrazi ishtirokida katta-katta buyuk asarlar ham ijod qilingan. Bu endi insonlarning ijodi, albatta biz esa bu voqealarning Qur'oniy haqiqatini
sizning yordamingizda angladik, tushundik. Bizni tinglab turgan opa-singillarimizga ham muhabbatning ilohiy quvvati haqida ibratli nasihatlaringizni yo'llasangiz. Ya'ni asl muhabbat va nafs xohishlarining chegarasi haqidagi fikrlaringizni bilmoqchimiz. Shu o'rinda aziz ayollarimiz uchun bir chiroyli narsani aytib berishni xohladim. Bu ham bo'lsa muhabbat haqida, chunki hozirgi paytda muhabbat haqidagi tushunchalarimiz ham o'zgarib, buzilib ketdi. Ko'pgina ayollar erlariga nisbatan muhabbatni da'vo qilgan paytlarida uni orasida biror bir narsani ilinjida bo'lishadi yoki asosan biror narsani ilinjini muhabbat deb atashadi. Masalan, erlardan bo'lgan e'tibor, moliyaviy holat, mehr, muhabbat, nimadurlarga erishish. Ana shu narsalarga erishmasa, men buni sevgan muhabbatim bor edi, yaxshi ko'raman-u, lekin bularga erisha olmayman deyishadi. Shundan ziddiyat kelib chiqadi. Buni muhabbat deb atash noloyiqdir va noto'g'ridir. Ya'ni nimadurni payida bo'lib, doimo o'ziga nimadurni ilinjida bo'lishni muhabbat deb atashmas. Bu nafsning muhabbati bo'ladi aslida. Lekin haqiqiy muhabbat bu mahbubini yo'lida aziyatlarga chidashdir. Bu o'rinda ulamolarimiz juda chiroyli bir xulosani chiqarib berishadi. Xuddi azizni ayoli misolida va ziyofatga chaqirgan dugonalarini misolida aytadiki, azizning ayolini muhabbati to'g'ri bo'lmagan. Dugonalarining muhabbati to'g'ri bo'lgan. Qanday qilib ajablanasiz? Bu orqalaridan tushib yugurgan, quvlagan, sayr harakat qilgan bu azizni ayoli bo'lsa-da, ular bir marta ko'rib hali holatga tushgan bo'lsa, qanday qilib haqiqiy muhabbat bo'lish mumkin desa, buni tafsilotini aytishadiki, azizning ayoli Yusufga muhabbat qilgani yo'q, o'z nafsiga muhabbat qildi, ya'ni nafsi xohlab turgan narsaga muhabbat qildi. Ko'proq o'zini nafsini ustun qo'ydi, o'zini maqsadiga erishishga harakat qildi. Endi Yusuf alayhissalomga nisbatan muhabbati yo'qligiga dalil u kishini zindonga solishidir. Agar Yusuf alayhissalomni haqiqatda yaxshi ko'rganda, u zotga nisbatan haqiqatda muhabbatli bo'lganda, u zotni bunaqa boshlariga azobni solmasdi, zindonga solmasdi. U zotga doimo yaxshilik bo'lishini iroda qilardi. Haqiqiy sevguvchi oshiq mana shunday bo'ladi. Mahbubini eng yaxshi holatda bo'lishiga harakat qiladi. Demak, bu yerda azizning ayolini muhabbatini haqiqiy muhabbat deya olmaymiz, balki o'z nafsi, o'z istagi ga yarasha harakat deymiz. Ammo dugonalar uchun nima uchun ularni haqiqiy muhabbati deyapmiz? Chunki ular Yusufni ko'rgan paytlarida qo'llarini kesib o'zlariga aziyat berdilar va bu o'zlariga bergan aziyatni o'zlari ham sezmay qoldilar. Haqiqiy oshiqning holi mana shunday bo'lar. Mahbubni ko'rganda undan huzurlanib, buni yo'lida tortayotgan azobini ham sezmaydigan darajada bo'lib qolar ekan. Bunga onani bolagasiga, o'zini farzandiga bo'lgan muhabbatini ham dalil qilib olishimiz mumkin. Farzanddan ona aziyat ko'radi, uxla olmaydi, qiynaladi, mashaqqati bor. Lekin bu mashaqqatlar farzandini muhabbati oldida ko'ziga ko'rinmaydi, uni chidaydi. Buni ustiga farzandini oshiqdan oshiq, ortiqdan ortiq yaxshi ko'rsa ko'radiki, muhabbati kamaymaydi. Xuddi shunday azizning ayolini dugonalari ham muhabbatlari oshsa oshgan, o'zlariga aziyat bersalar berganlarki, lekin Yusufga yomonlik bo'lishini istamaganlar. Shuning uchun biz ham muhabbatlarimizni bir tartibga keltirib da'vo qilar ekanmiz. Nima uchun muhabbat qilyapmiz? Muhabbatni asli ma'nosi nima? Mana shularni bir takror qarab to'g'rilab olishga harakat qilishimiz kerak. Mahbub doimo unga yaxshilik istab turish, uni roziligini payda bo'lish, uni o'zimizdan yuqorida bo'lishga harakat qilmoqimiz. Bu o'tkinchi dunyo nafs g'avolarga aldanib qolib, uni yo'lida mahbublarimizni qurbon qilmasligimiz kerak ekan. Islom ulamolari Yusuf alayhissalom qissasini mehribon Allohning biz bandalari uchun bergan eng katta marhamatlaridan biri deb aytadilar. Har bir davrning imtihoni o'ziga yarasha bo'lganidek, insonlar ham o'z maqomiga ko'ra sinalaveradilar. Va bu sinovlarda solih bandalar aslo sinmaydi, balki o'z robbilariga yanada yaqinlashib boradilar. Mahalla radio kanali muxlislari uchun mana shunday ibrat darsini o'tib berganingiz uchun sizga katta rahmat. Odinaxon, salomat bo'ling. Alloh taolo o'zining oyat karimalarini to'g'ri tushunib, undan to'g'ri xulosa chiqarishimizni sizu bizga nasib muyassar aylasin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Zohiriy va botiniy diniy ilmlar har bir insonning ehtiyojidir. Bunday ilmlarda yetuk bo'lganlarning suhbati esa ahli toliblarni maqsad sari yetaklovchi bir yo'l. Ayolingiz Alloh roziligi bilan bir bo'lsin azizlar. Zero eng to'g'ri yo'l asli shu yo'ldir.
qadrli muxlislar, siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida Odinaxon Muhammad Sodiq bilan Qur'oni Karimda ayollar mavzusida kelgan oyat va hukmlar mavzusidagi suhbatimizda Yusuf alayhissalom qissasi va undagi ibratlar haqida tingladingiz. Suhbatni jurnalist Umida G'afforova tayyorladi va olib bordi. Rejissyor Erkin Irismatov. Navbatdagi didor qadar siz bilan xayrlashamiz. Omon bo'ling azizlar.